Ахборотымызны яна влоятымыз хайотыге ойт хабар билан давом еттирамыз. Малумки, хар йели, харби хизматчилар фарзандларыге олий талим муассасаларыге кириш учун имтиёзли квоталар тақдим этилмоқда. Бугун бундан бир неча соат аввал бўлиб ўтган тадбирда бир гурух битирувчи ёшларга имтиёз ҳуқуқини берувчи сертификатлар топширилди. Мазкур тадбирдан мухбиримиз хабар беради. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018-yil 14-maydagi O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari harbiy xizmatchilari va ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 22-iyundagi O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari harbiy xizmatchilari farzandlarining kvota asosida respublika oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun tavsiyanomalar berish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi qaroriga muvofiq viloyat mudofa boshqarmasida xizmat qilgan 5 nafar harbiylar oilasi farzandlariga oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun tavsiyanomalar berildi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Navoiy viloyat kengashi hamda tavsiyanomaga ega bo'lgan bitiruvchilar ta'lim olgan Navoiy shahridagi 1-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi rahbariyati tomonidan kitoblar jamlanmasi ham tuhfa etildi. Kelajakda vatanimiz va xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilishni maqsad etgan yigit-qizlar bunday imkoniyatdan mamnun ekanligini va davlatimiz rahbari bildirgan ishonchni oqlashini faxr bilan tilga oldi. Ushbu tavsiyanomalar orqali bizlar ulkan imkoniyatlarga erishdik. Prezidentimizning ishonchini oqlashga va'da beraman. O'zim tanlagan kasb, ya'ni shifokorlikni rivojlantirishga o'z hissamni qo'shishga Ibn Sino, Xorazmiy, Beruniy kabi ulug' bobo ukalarimizni ilmiy merosini chuqur o'rganishga va'da beraman. Oliygohga o'qishga kirish uchun 5%lik kvotaga ega bo'lgan 5 nafar bitiruvchilarning 3 nafari yolg'iz volidasining qaramog'ida bo'lib, ularning otalari yurt tinchligi va osoyishtaligi yo'lida fidoilik bilan xizmat qilib, halok bo'lgan harbiylardan. Tabiiyki, bugungi e'tibordan mamnun bo'lgan onalarning quvonchi cheksiz. Bugun biz uchun juda hayajonli, juda ham bir chiroyli kun. Men bugun qizim bilan ikkalamiz juda ham xursandmiz. Prezidentimizga, xalqimizga, mudofa vazirligiga bizga ko'rsatgan hurmati, e'tibori uchun katta rahmat. Men bugun juda ham xursandman. Ilohim, hamma farzandlarimiz o'qimishli, ziyoli, kelajakda bir xalqimizni, yurtimizni obro'sini oshiradigan yaxshi inson bo'yiga yetishsin. Dar haqiqat, bu kabi imtiyoz va imkoniyatlar mamlakat mudofa qudratini mustahkamlashga munosib hissa qo'shgan harbiylarimizga bo'lgan e'tibor va ehtiromning bir ko'rinishidir.